Ko'ryapmiz namozxoningizni. Ey, ko'rdik namoz dinga til tegizib ketaveradi. Ha, gumroh o'qimayman deb qo'yaqa. Nima qilasan namozxonga elib ket. Ha, o'sha namoz o'qiyotganlaringiz nima qilib beryapti? Yoki ba'zi nima deydi, menda gunoh yo'q, gunohi borlar o'qisin deydi. Yoki nima deydi? Endi u dunyoni kim ko'rib kelibdi dem deydi. Ko'ryapti, ota-onang ko'rib bo'lishdi, senga ham oz qoldi, ko'rasan. Uzoq emas ko'rish. Bilmaymiz u. U dunyoni ko'rish 1 soatdan keyinmi? 10 soatdan keyinmi? Ertagami, indingami uni birov kafillik beradimi? Ularga uzoq tuyuladi. U dunyoni kim ko'ribdi? Ko'rasan, shoshilma. Undan ko'ra haligi odamni gapini gapir. Xudo xolasa men ham shu niyatdaman. O'qimoqchiman. Mana bu hidoyatga kirib ketadi inshaalloh oxirida.